Mazza qilib uyqudan ham turdim. Barcha obunachilarga salom, qolganlarga meni ismim Biyort. Xullas bugungi videoda men orzu qilgan, ya'ni kun keldi. Men bugun o'zimga do'kon ochaman, yangi do'kon ochib, mana shu yerda o'zimni biznesimni qilaman bolalar. To'g'ri bolalar, uning uchun bizga yer, blok, har xil narsalar kerak. Bizda yo'q u narsa ham. Hozir 1 minut. Hozir nimadir bo'ldi. Menda taraf ko'chadi nima qilyapti mayli. Nimadir bo'lib ketibdi. Hozir buni lavaga tashlab yuboramiz. Xullas mana tashlab yubordik. Bizda to'g'ri yo'q. Hozir biz telefonimizni olib ketamiz. Ya'ni qayerga? Albatta Janob Merni oldiga borib, biz Janob Merdan so'raymiz. Agar xohlasa mayli deydimi yo'qmi bilmayman. Assalomu alaykum Janob Mer. Xullas assalomu alaykum Janob Mer. Men mana shu qishloqimizga bitta yangigina do'kon ochaman. O'shanga mayli deysizmi? Va alaykum assalom Buyur. Qaniysa yaxshi. Mayli ochaver. O'zi bizada do'kon yo'q edi. Endi sen mayli shunaqa qiling. Bitta fermer, hamma fermer bo'laman deydigan fermer bo'ldi. Bitta do'konlar kerak o'shanga bemalol qo'yavor. Yer sotib olamanmi yo sotib olmaymanmi? Yo'q, yer sotib olmaysan, o'sha o'yini olgami qanaqadir xo'rasan-de. Xullas, bu joyga quraver. Menda bugun padarga. Dushi Janob Mer bo'pti. Bo'ldi do'stlar. Hozir yana biza hozir uyimizga kiramiz edi. Hamma narsani zakaz qilamiz. Qani bo'lmasa biz ketdik. Hozir men bitta o'tirib zakaz qilamiz edi. Bo'ldi. Mana bolalar biz narsamizni ham zakaz qildik. Ya'ni hali ham kelmadi. Shu 1 minutcha bo'ldi zakaz qilmasiga. Hali ham kelmadi. Biz hozir hali kelmasidan oldin biz Janob Merdan pul olishimiz kerak narsalar uchun. Qolganini olib kelaman-da. Janob Mer kirsam bo'ladimi? Ha, kiraver, Buyur. Xullas Janob Mer, men do'kon ochaman deganimga blok narsalarni zakaz qildim. Menga pul yo'q-da. O'shanga qard berasizmi? Zdachini olib kelaman. Bir satan qara so'ndigimdan ol, mayli. Zdachisi ham senga padarga bitta do'kon ochib biza mazza qilamiz-da. Dushi rahmat Janob Mer. Shuncha pul. Mayli. Mana Janob Mer bir sitak oldi, mayli bo'pti. Janob Mer shunchalik saxiy bo'lib ketganki bizga shuncha narsalar qiladi. Biz hozir o'tiramiz mayli mazza qilib. Keyin kelganidan keyin biz videoni ham yo'qamiz. Ungacha bir bas telefonda PUBG o'ynab o'tiraman. Ot. Ha, xarosh, молодец. Давай, o'tamiz. Давай, ot, давай. Kimdir keldimi menimcha? Hozir ko'ramizda kim kelganini. Kim bu? Hech kim yo'q. Mana sandiq. Kim sandiq bada o'yinni oldiga tashlab. Bu narsa qilgan buyurmalarim-ku amali. Pulini ham beraman dedim, puli ketib qolibdi-yu. Janob Merga borib beramiz dedi mayli pulini beramiz. Mayli bitta teginga narsa oldi bizda. O pulini ol. Janob Mer, xullas men do'konga narsalar oldim deb sizdan pul oldim. Xo'p, nima? Shunga nima edi? O'z sotuvchi pulini olmasdan ketibdi. Shunda narsani qo'yib taqillatib ketib qopti. Pulini bermadi. Hozir sizga pulini beraman. Bor sotuvchi vaqt qo'yaver. Bu. Mayli. Janob Merda shuncha narsalari bor. Ana endi bo'lsa biz uyimizdan даже ovqat ham yo'q.
mayli o'zar tezroq biza instrumentlarni mana bu nimaga hammasini to'g'irlab qo'yib yana endi o'za biza ishlaymiz. Yana nima qilamiz? To'g'ri debdilar. Voy, shuncha narsalarni zakaz qilib qanday versagan zakaz qilganman. Va shu yerga quramiz. Bu telefonni qo'yamiz bu yoqqa. Hammasini to'g'irlab, hozircha ramga kerak emas, bu ham kerak emas, bular ham taxta kerak, bu kerak. Mana pulga ham mana shu kerak bo'ldi. Hozir esa biz quramiz. 1 2 3 bunchalik ham katta qilmaslik kerak. Chunki sig'masligi ham mumkin. Nechta bo'ldi? 1 2 ham bo'ldi. Keyin olamiz deb. To'g'ri. Bo'ldi. Bularni to'g'rilab, keyin yana 1 2 3 4 keyin shu keyin yana bitta bu yoqqa. Bo'ldi, mana bunaqa qilamiz. Keyin bu ip yetmayapti. Mayli. Bu yoqqa buni qilib borib, oxirida bo'ldi. Hop, keyin hop. Biz do'konimizni ochib bo'lgandan keyin unga tovarlar ham zakaz qilamiz hali. Hatto qilib qo'ydim. Ana endi bo'lsa biz bu yoqqa hozircha devorlarini qilamiz. Bo'ldi. Mana do'konimizni qurdim. Nimaga gapirmadim bilmayman. Ana endi gapiramiz. Bu yoqqa bittalik eshik qilamiz. Chunki o'g'irlar tiqilib ketishlari uchun. Katta eshik bo'lsa, o'zi bittada chiqib ketaveradi-da o'g'irlar. Ularni ham yesishlaydi. Ana endi bo'lsa, biz tezroq qurib, keyin yopib qo'yamiz. Hali bizga tovarlar kerak. Men qanaqa do'kon ochaman desanglar, men oziq-ovqat shunga o'xshaganlardan zakaz qilaman. Quraman. Hozir esa pulni sindirib to'qildi. Ana endi bo'lsa, pulni dokancha sindiramiz deb. Keyin abutlar teshik bo'lgan joylarini ham to'g'rilaymiz. Do'konimizga xalaqit bermasligi uchun. Chunki kalamishlar bo'shib ketadi. Men shunaqa teshiklarga kiradi-da u kalamishlar. Hammasini yig'ishtirib yo'q qilamiz. Eshikka zakaz qilmabman, mayli eshikni o'zimiz ham quraveramiz. Nuri mana bo'libdi. Ana endi bo'lsa, borib eshik yasaymiz. Hali bu bitgani ham yo'q. Hali o'ylalarni ham quramiz. Hali ancha ish bor. Bo'ldimi? Tugadi. Ana bunaqa ham tugadi, bitta qolgan ekan. Hozir biz eshik yasaymiz. O'zgina bunaqa qilamiz, bitta ish yasaymiz. Ana endi bo'lsa, mana bu urug'ini tashlaymiz. Bizga kerak emas. Ana endi bo'lsa, eshikni qo'liga olib endi ketdi. Yana biz davom etamiz qurishni. Keyin mana
roomni. Ana endi bo'lsa biza tomini yopamiz. Hop. Ana endi bu yog'ini ochamiz. Uchtaliga o'yna. Diga bu yoqqa 4 taliga o'yna qilamiz. 1 2 3 4. Hammasi o'ylab chiqilganda mana. Opa, bu yoqqa bo'lsa 3 taliga qilamiz. Opa. Bu yoqqa marda, bu yoqqa ham 3 taliga. O'ylarni ko'p qo'yish kerak-edi. Ana endi va bitga maliyu mabutga tovarlarni mali. Xullas, mabutdagilarni sindiramizda. Bu yoqqa bunday qilamiz. Chunki bu yoqqa tovarlar, shunaqa narsalarni qo'yamiz. Hozir bo'lsa bizga yarimtalik blok kerak. Uning uchun bizga mana shunaqa taxtalar ham bo'laveradi. Biza o'z qo'lga mali. Hozir biza yana mana shunaqa ko'p qilamiz dedi, keyin bunaqa qilamiz. Nimaga bunaqa qilayotganimiz sababi hozir esa taxtadan bizga keyin mana bunaqaga ikkita yetib ekan, yana bitta bunaqa qilib, keyin bunaqa yasaymiz. Bu yetadi. Ana endi bo'lsa tezroq boramiz. Yo'qda. Ya'ni do'konimizga do'kon ochib, keyin mazza qilib cho'z bizneslarimizni qilsak bo'ladi. Biz hozir mana bu yoqdagini sindiramiz. Biz do'kon ochib, shundan biznes qilamiz. Chunki bizda boshqa variantimiz ham yo'q. Endi ramkalarni qo'yamiz. Hamma yo'q. Ramkalar qo'yib chiqib, endi o'zi mana bunday qilib babu bilan eshikni yopib bo'ladimi? Bo'lmaskan. Bo'ldi. Mana bu bilan yopsa bo'ladi. Ramkalar bilan. Mana biz chunki o'ylalarni yopib chiqamiz, bo'lmasa bo'lmaydi. O'g'rilar. Ana endi bo'g'li biz bu narsalarni qo'yamiz. Bizga loy esa kerak emas. Mana loy ham kerak emas. Mana hamma narsalarimizni qo'yamiz. Bizga instrumentlar kerak qoladi. Chunki mana bu versakni qilmabman, sandiqlar qo'yish kerak. Ketdik. Hozir biza yana ozginadan bu keyin hammasini bemalol qilamiz deydi. Sindiramiz. Bu bo'lsa pechga versak sandiqqa olib bu yoqqa bo'lmaydi. Bu yoqqa abotga bo'lsa bizning burchakga abotga sandiqni qo'yamiz edi. Bu yoqda pullarimni saqlayman va bo'ldi. Opa, ketdi. Hozir esa bizni uyga kirib mazza qilib PUBG'mizni yana o'ynaymiz. Avvaliga xayr.